Assalomu alaykum. Yoshlar telekanali o'z dasturlarini davom ettiradi. Assalomu alaykum. Kunning muhim xabarlari bilan efirda yangi davr informatsion dasturi. Xabar berib borayotganimizdek, 15-fevraldan beri poytaxtimizda yosh kitobxon tanlovining respublika bosqichi o'tkazib kelinayotgandi. Nihoyat so'nggi 3-chi yosh toifasi, ya'ni 20-30 yoshli kitobxonlar ichida eng sarasi, eng bilimdoni, bosh sovringa eng munosibining nomi aniq bo'ldi. Tanlovning so'nggi shartlari, tafsilotlari va g'oliblarni taqdirlash marosimidan Azizaxon Ilyosxonova reportaj tayyorlagan. Yosh kitobxon tanlovi respublika bosqichining so'nggi kunida ishtirokchilar buyuk mutafakkir va adib va tezkor savol-javob shartlari asosida sinalishdi. Anchagina mulohazali, fikri teran, chuqur bilimli kitobxonlar hayajonni yenggan holda fikrlarini jamlab javob berishga urinishdi. Samiya Setmoyim 1874-yilda Parijda tavallud topgan. U dastlab Heidelbergda, keyinchalik esa Londondagi tibbiyot akademiyasi tahsil oladi. Shundan so'ng tantanali taqdirlash marosimi tashkil etildi. Ishtirokchilarning oila a'zolari ularni qo'llab-quvvatlab turishdi. Respublika bosqichigacha yetib kelgan barcha kitobxonlarga 10 million so'm pul mukofoti taqdim etildi. 3-chi o'rin Surxondaryolik Fazilat Diyorovaga nasib etdi. 2-chi o'rinni Qoraqalpog'iston Respublikasi vakilasi Firuza Abdrimova egalladi. Toshkent shahridan Gulhayo Soliyeva esa 1-chi o'rinni qo'lga kiritib, navbatdagi Kobaltning sohibasiga aylandi. Aslida bu tegib shunaqa g'oya bor, o'qib kim bo'lasan, o'qib nima qilarding deb savollarni endi yorqin bitta misol ko'rsatdi. O'qib, ota-onasiga avtomashina sovg'asi, o'qishli inson albatta bu natijaga erishsa bo'ladi degan biz isboti bilan gapiradigan misolda paydo bo'ldi. Shuning uchun samimiy kengaysin, farzandlarimni qo'liga kitob tutadigan ota-onalar ko'paysin, kitob o'qiyman deb uxlab turadigan farzandlar ko'paysin. Bola bo'lishi juda ham maroqli. Buning uchun o'sha barcha yaqinlarimga rahmat aytaman. Va barchaga kitob o'qishni tavsiya qilib qolaman. Avvalo ota-onam, qaynona qaynotam, barcha yaqinlarim, turmush o'rtog'im, farzandim, bu jonimiz dugonalarim, barcha yaqinlarim meni qo'llab-quvvatlab turishdi. Ularga juda katta rahmat aytaman. Umuman bu yerda qatnashgan, birinchi o'rinni olgan yoki oxirgi o'rinni olgan hech narsa yutqazgani yo'q. U birinchi o'rinda kitob o'qidi, o'zi uchun katta foyda oldi. U birinchi o'rin yoki oxirgi o'rin bo'lishi mumkin, lekin bu hech narsani hal qilmaydi. U kitob o'qidi, o'zini bilimini, bu yerga kelishni o'zi katta gap. Qizim ko'pchilik yutuqlarga erishayapti. Universitetda o'qiydi, o'qishlarda ham a'lo baholarga o'qiydi. Bu yil qizimning o'rni olishiga qattiq ishongandim. Nasib etdi ikkinchi o'rin ham. Bu ham juda yuqori natija. Yosh kitobxon tanlovi mana shunday bir olam quvonchlar hamda ko'tarinkilik bilan o'z yakuniga yetdi. Yoshlar ijod saroyi hovlisida esa uchala yosh toifasi bo'yicha g'oliblarning sovg'alari, ya'ni avtomobillar allaqachon hozirlab qo'yildi. Yaqin kunlarda yosh kitobxon tanlovining navbatdagi mavsumi uchun arizalar qabuli boshlanadi. Unda ishtirok etmoqchi bo'lgan yigit-qizlar adabiyotlar ro'yxatidan joy olgan asarlarni yangi mutolaa mobil ilovasidan topishlari mumkin. Azizaxon Ilyosxonova, Ilyos Zamonov, Yoshlar. Davlatimiz rahbari raisligida ijtimoiy himoya masalalari bo'yicha bo'lib o'tgan yig'ilish va unda belgilangan dolzarb hayotiy vazifalar O'zbekiston tam ma'noda ijtimoiy davlatga aylanayotganini ko'rsatmoqda. Joriy yilda erishilishi kutilayotgan o'zgarish va yangiliklar minglab oilalarni, qanchadan qancha yurtdoshlarimizni quvontirgani rost. Jumladan yig'ilishda nogironligi bo'lgan shaxslarni o'qitish, davolash, ishga joylash va sportga jalb qilish bo'yicha milliy tizim joriy etish, qulay infratuzilma yaratish, imtiyoz berish masalasiga ham e'tibor qaratilib, qator vazifalar belgilab olindi. Hozirgi kunda nogironligi bor yoki imkoniyati cheklangan yurtdoshlarimiz uchun hamma yerda ham qulay sharoitlar ta'minlangan deb bo'lmaydi. Selektorda keltirilishicha poytaxtdagi maktab, bog'cha, shifoxona, yo'l, chorrahalarning 85% nogironligi bo'lgan shaxslar harakatlanishi uchun moslashmagan. Masalan, 2,5 mingta avtobus bekatining 2300tasi, 1944 avtobusdan 920tasi nogironligi bo'lgan shaxslar ehtiyojiga mos emas. Shvenka normasida 170ga yaqin norma bor nogironlik toifasini berishmi, undan yarmi bajarilyapti bugungi kundagi o'sha proyekt nimalarda. Mana shu bo'yicha ham ijtimoiy inspeksiya bilan ishlab turib, eng o'sha zarurlarni mana shu bajarish imkoni hisoblab chiqilganda
ko'p 1-1.5% narxi nima qilish mumkin, oshishi mumkin, lekin imkoniyat bor. Prochi xarajatlarni kamaytirib, mana shu narsa yo'naltirsa, o'sha nogironligi bor shaxslarni jamiyatga integratsiya qilishimiz tezlashadi. Avtobus haqida ham mana hozir gapirib, uni ham o'rgandik. To'ydan kelayotgan avtobuslar hammasining sharoiti bor. O'sha mo'ljallangan tovush chiqaradigan sistemasi bor. Chiqishda imkoniyati bor, lekin o'shani yoqishmaydi nimalar, shoferlar. Ularga ham misol uchun inspeksiya tomonidan shartlar qo'yapmiz. Ma'lumotlarga ko'ra, oliy ta'lim, geologiya, qurilish, raqamli texnologiyalar, transport, sport, tashqi ishlar vazirliklari, Samarqand, Namangan viloyati hokimliklarida nogironligi bo'lgan birorta odam ishlamaydi. 500 mingdan ortiq korxona va tashkilotning bor-yo'g'i 43 mingtasida nogironligi bo'lgan shaxslar faoliyat olib boradi. Yangi joriy etilayotgan tartibga ko'ra, nogironligi bor shaxslarni ishga olgan korxona va tashkilotlar uchun bir qator imtiyozlar yaratilmoqda. Ya'ni ularga tadbirkorlik reytingida qo'shimcha ball berilishi belgilandi. Shuningdek, xodimlarining 50% da nogironlik bo'lgan tadbirkorlarga davlat buyurtmachilari bilan to'g'ridan-to'g'ri shartnoma tuzish imkoniyati berilmoqda. Bugungi kunda bilamiz, O'zbekistonda 1 millionga yaqin nogironligi bor shaxslar yashaydi. Lekin ularni hammasini ham imkoniyati cheklanganmi? Balki biz ularning imkoniyatini cheklab qo'yapmiz degan savol turdi. Chunki nogironligi bor shaxslar qachonki o'zlarini mana shu hayotga to'la to'liq integratsiya qilinsa, mana shu hayotni, jamiyatimizni, davlatni to'la qonlik a'zosi hisoblansa, ular o'zlarining nogironligini his qilmaydi. Shuning uchun biz ularga to'siqsiz muhit yaratishimiz kerak bo'ladi. Nogironlik belgilashda birdan yozilyapti, mehnatga loyiqatsiz deb. Normativni ko'tarsak, yo'lda misol uchun o'sha o't tufagida tosh bor odam demak, yurist bo'lib ishlash mumkin emas, yoki misol uchun hisobchi bo'lib ishlash emas mumkin. Nima uchun? Uni boshqatdan o'sha ko'tarib, tizimni ham to'liq o'zgartirish bo'yicha topshiriq beriladi. Bundan tashqari, nogironligi bo'lgan shaxslar uchun sportni rivojlantirish assotsiatsiyasi tashkil etiladi. Assotsiatsiya nogironligi bor shaxslarni mahalladan boshlab ommaviy sportga jalb qiladi va 5 tashabbus olimpiadasi doirasida doimiy sport musobaqalarini o'tkazib boradi. Bir so'z bilan aytganda, ijtimoiy himoyaga muhtoj insonlarning el yurtga qo'shilishi, oyoqqa turishi, reabilitatsiyasida sportning ahamiyati beqiyos. Shuningdek, ular uchun zarur infratuzilma, shart-sharoitlarni yaratish birinchi va eng asosiy qadam bo'lishi lozim. O'zbekiston Respublikasi va Qatar davlati o'rtasida ikki tomonlama keng qamrovli madaniy hamkorliklar tizimli rivojlanmoqda. Shu kunlarda Qatar davlatining Doha shahrida O'zbekiston madaniyati, hunarmandchiligi va turizm haftaligi, mamlakatimiz madaniy merosi ko'rgazmasi tadbirlari tashkil etilmoqda. Maqsad o'zbek xalqining boy tarixi, avloddan avlodga meros bo'lib kelayotgan madaniyati, betakror san'ati, hunarmandlarning amaliy san'at ko'rgazmasi hamda turizm sohasidagi taqdimotlarni namoyish etish. Hamkasbimiz Ilhom Abdurahimov Dohadan mobil reportaj tayyorlagan. Madaniy o'ziga xoslik va zamonaviylikni jamlagan Fors ko'rfazi suvlari bilan o'ralib turuvchi, yuvilib turuvchi yarim orol Qatar davlatining poytaxti Doha shahridamiz. Bu yerda ayni kunlarda O'zbekiston madaniyati, hunarmandchiligi va turizm haftaligi o'tkazilmoqda va O'zbekiston delegatsiyasi katta tarkib bilan tashrif buyurgan.
Asırlar devamında avloddan avlodga o'tib kelayotgan urf odat ve an'analarimiz, boy madaniy merosimiz, hunarmandchilik ve san'atimizning nodir asarlarini taqdim etish tadorigidamiz. Qolaversa bugungi ochilish marosimida O'zbekiston san'at ustalari ve yosh iste'dodli ijrochilar tomonidan taqdim etiladigan katta konsert dasturi ham bu madaniyat kunlariga o'zgacha ko'rk bag'ishlaydi degan umiddamiz. Umuman olganda O'zbekiston ve Qatar mamlakatlari o'rtasidagi madaniy aloqalar jadal tus olmoqda. İki davlat rahbarlari tashabbusi bilan amalga oshirilayotgan mazkur ishlar natijasi ko'lami kelajakda yanada kengroq bo'lishiga ishonib qolamiz. Dasturimiz davom etadi. Andijon viloyatining Andijon tumanida bunyod etilayotgan ko'p qavatli uylar uchun oqova suv tizimini qurish ishlarining to'xtashi ortidan hudud aholisi uchun qator muammolar yuzaga kela boshladi. Kanalizatsiya tarmog'ining dastlabki qismi yer ostiga yotqizilgan, lekin ishlar bir yildan beri to'xtab qolgan. Yangi xonadonlarga aholi yashash uchun ko'chib kelmoqda. Afsuski, hali oqova tarmog'i tayyor emas. To'xtab qolgan ishlar sabab mahallaning yangidan asfalt yotqizilgan ko'chalari abgor holga kelgan. Ushbu masala yuzasidan hudud aholisi yangi davrga murojaat qildi. Muxbirimiz mazkur murojaat yuzasidan o'rganish ishlarini olib bordi. Andijon shahrini Andijon tumani bilan bog'lab turuvchi avtomobil yo'li. Andijon tumanining Rovot va Gumbaz mahallalar kesimidan o'tuvchi ushbu yo'l uzoq yillardan buyon yaqindagina to'liq yangitdan asfaltlangan edi. Ammo mahalla ahlining xursandchiligi uzoqqa cho'zilmadi. Mahallada bunyod etilayotgan ko'p qavatli uylar uchun qurilayotgan suv oqova kanalizatsiya tarmog'i sabab ko'cha eski holatidan da yomonroq darajaga kelib qoldi. Bu yo'lni burun tuxumnikilarga topib ketgan edi. Çoplar hem dot deyirdi. Yani tekisini aspolukları zor kıp boyuyordu. Doğum düştü, kanalizasyon kanalizasyon kavladı. Kanalizasyon kavladı yani katta muhane yürüyüp, hova, malinali, zilleri yürüyüp, girant onun tepeli avurdu, girantla teşhili. Yani bana yakında olmaktadık etti, 2-3 gün oldu. Yangi kanalizasyon tarmağının kuruluşu layihada ko'rsatilishicha 2023 yilning may oyida yakuniga yetishi kerak edi. Ko'rsatilgan muddatning o'tganiga yaqinda 1 yil bo'ladi. Ushbu tarmoqqa ulanuvchi 240 ta kvartirali ko'p qavatli uylarda ayni paytda aholi istiqomat qilmoqda. Ular bolalar maydonchasi o'rniga qurilgan vaqtinchalik tarmoqdan foydalanishmoqda. Quruvchilar esa tarmoqni yozning issiq kunlarida foydalanish darajasi pastlashishini aytmoqda. To'xtab qolgan kanalizatsiya tarmog'i qurilish ishlari yakunlanishiga esa ular ko'p bora harakat qilishgan, lekin natijasiz. Andijon tumanining Rovot mahalla fuqarolar yig'ini hududida 2021 yildan boshlab 10 ta ko'p qavatli uy joylar qurilishini boshlaganmiz. 2022 yilda bu binolar uchun tashqi kommunikatsiya qilish uchun Vazirlar Mahkamasini 2022 yil fevral oyida yig'ilish bayoni chiqarilib, moliyalashtirish ko'rsatilgan bo'lsa-da, shu paytgacha elektr va tabiiy gaz ta'minoti bilan firmamiz tomonidan ta'minlash ishlari amalga oshirildi, lekin kanalizatsiya ishlari bo'yicha, ya'ni suv oqova masalasi bo'yicha 1 km 700 masofada kanalizatsiya ishlari amalga oshirilib, qolgan ishlari shu kungacha qoldirilib kelmoqda. Tuman hokimiyatlariga, prokuraturaga, viloyat kesimida, respublika kesimida rahbariyatlarga murojaatlar qilgan bo'lsa-da, shu kunga qadarli hech qanday natija bermadi. Shuning uchun yangi davrga murojaat qilishga majbur bo'ldik. Ko'p qavatli uylar uchun kanalizatsiya tarmog'ini qurish ishlari Toshkent viloyatidan ro'yxatdan o'tgan quruvchi jamiyatga topshirilgan. Biz ular bilan aloqaga chiqishga harakat qildik. Suv ham bor, suvni totib bo'lganmiz, ular bo'lganmiz suvni. Shu kanalizatsiyaga mahalla kavlamaysizlar deb mahalla o'zini to'sqinlik qilyapti. Buni hammani xabari bor, tuman hokimiyatiga ham kelgan, ular hokimiyatiga ham xatlar chiqarganmiz, tumanga ham chiqarganmiz. Shu mahalla hech yo'l qo'yib yubormayapti yurgan. Shu Qora tut degan mahalla bor ekan. Shu yerda yig'ilishlar bo'ldi, mahallani yig'di, bir 30 ta 40 ta odam yig'ildi. Zakatchidan keldim, o'zim shaxsan o'zim qatnashganman o'sha yig'ilishda. Shu ruxsat bo'lmayapti, kavlamaysizlar yurmayapti. Diyatı şu başka yol topulmayapti şu. Biz özümüzden özümüz bir metre bir joyda kavlaşı hakkımız yok. Loyiha bo'yicha qilamiz biz. Tayyarız. Bugün ruxsat bo'lsa, bugün ruxsatini berishsa, ertadan borib boshlaymiz xudo xolasa. Loyiha ikki marotaba o'zgargan deyilmoqda. Rovot mahallasi yo'llarini bugungi ahvoli balki Qora tut mahallasi ahlini ham xavotirga solayotgandir. Shuning uchun mahalla ahli o'z ko'chasining buzilishiga qarshidir. Lekin ushbu loyihalarni nazorat qiluvchi yuqori turuvchi tashkilot mutasaddilari nima uchun bu jarayonga yechim topishmayapti? Shaffof tenderdan yutib olgan 312
Ayrim şu loyihamizda kamchiliklar bor edi. Shu xudo xolasi kamchiliklarimizni shu bir hafta uzoq 10 kunda bartaraf etib, prezident qarori ijrosi bo'yicha bu investitsiya o'tiribdi. Shu qaror ijrosini bajaramiz. Uzog'i 10 kunda ishni boshlaymiz. Oqova suv tarmog'i qurilish ishlarining to'xtab qolishi ayni paytda shuncha muammoning paydo bo'lishiga sabab bo'ldi. Qurilish obyekti Andijonda, quruvchilar esa poytaxtda. Muammo aholi vakillarinigina qiynamoqda xolos. Yuzaga kelgan salbiy holat mas'ul mutasaddilarni ushbu maskanga kelishlari, muammoni ichigacha kirishlarini talab etmoqda. Dünyada globallashuv jarayonlari shiddat bilan kechmoqda. Jahonning ko'plab mamlakatlarida yoshlar turli illat va tahdidlar, ijtimoiy saytlarda targ'ib etilayotgan buzg'unchi g'oyalar ta'siriga tushib qolmoqda. Bunda yoshlar qatorida yurtdoshlarimizning ham borligi esa kishi dilini xira qiladi. Hozirgi lavha Davlat xavfsizlik xizmati tomonidan tayyorlangan bo'lib, unda taqiqlangan guruhlar tarkibiga kirib qolganlarning jinoyati fosh etilgani xususida so'z borgan. Bugun xalqaro terroristik tashkilotlar va diniy ekstremistik oqimlar ijtimoiy tarmoqlar orqali yoshlarni to'g'ri yo'ldan adashtirib, ularning ongu shuurini zaharlashga urinishmoqda. Jumladan 2000-yilda Jizzax viloyatida tug'ilgan shaxs dastlab internet tarmog'ida Abdulloh Zufar, Sodiq Samarqandiylarning audio-video ma'ruzalarini tinglab, tomosha qilishi jarayonida Suriyadagi tavhid va jihod katibasi terroristik tashkilot a'zosi bilan tanishadi hamda ularning safiga borib qo'shilishni maqsad qiladi. Keyinroq esa virtual tanishining huquqni muhofaza qiluvchi organlar xodimlarining e'tiboriga tushmaslik bo'yicha bergan ko'rsatmalari asosida 2023-yilning iyun oyida aviachiptani aynan uchib ketish kuni qimmat narxda bo'lishiga qaramay sotib olib, Istanbul shahriga jo'nab ketadi. Bu Suriyaga kelishingni hech kim aytmadi-da. Keyin birinchi Turkiyaga bilet olasan, Istanbulga dedi. Ya'ni shu bilet olish mobaynida biletni oldin zakaz qilmagan, ya'ni shu biletni shu samolyot uchish vaqtiga olsang, ular seni hech kim ketayotganingni yo'q ketayotganingni bilmaydi deb o'rgatdi. Bilet olgani bordim, biletni qimmat narxda oldim, 2 barobarmi, 3 barobar shu samolyotda uchib ketdim. Muhammad ismli arab bola kutib oldi. Keyin u mana chegara hududiga yaqiniga olib bordi. Keyin 23-iyun kuni devorni kesib o'tish orqali Suriya hududiga o'tdik. Suriyadagi tavhid va jihod katibasi terroristik tashkilot a'zolari safiga borib qo'shilgach, u g'oyaviy va harbiy tayyorgarliklardan o'tishni boshlaydi. Jangarilar safida bo'lgan davrida ham ruhiy, ham jismoniy zarbalarga uchragan yigit tashkilot a'zolarining og'iz ko'pirtirib birodarchilik degan gaplari aslida quruq safsata ekanligi, mazlumlarni himoya qilish haqidagi gaplari ularning qabih niyatlarini yashirish uchun niqob ekanligini tushunib yetadi. Ammo haqiqatni anglab yetganida kech bo'lgan bo'ladi. Men bu yerdan ketayotgan paytimda menga tashlangan videolar orqali men Suriyada bir hayot yaxshi, ya'ni bir islomiy hayot qurilyapti, islomiy amal qilinadigan bir davlat, xilofat qurilyapti degan narsani o'y-xayol qilganman, ya'ni shunaqa deb o'ylaganman. Idlibgacha borganimdan keyin yon atroflarni bombalar bilan portlaganini, xonaqovlarni ko'rganimdan keyin unaqa fikrmandan ketdi, ya'ni umuman teskari bo'lgan fikr miyam bo'rnashib qoldi. Mazkur shaxs Suriya hukumati kuchlari tomonidan amalga oshirilgan harbiy amaliyotlar natijasida jiddiy jarohat oladi. 35-40 kun atrofida bo'lsa juda qiyin ahvolda yotdim. Sharoitlari ovqat berilmaydi. Chamasi bir 15-20 kun atrofida hech narsa yemadim. Dorilarni ham uzoqda qilmaydi. Nomi shifoxona aslida bir xaroba bo'lgan joyda qiyin ahvolda yotgan bo'lishiga qaramay tashkilot a'zolaridan shariy saboq oladi. Yotgan joyimda bo'lsa ham bizga kelib dars o'tishni boshlashdi. Asosida o'sha biz xilofat tuzishimizdagi hijrat ma'nolarini tushuntirdi, jihod qanaqa qilishligini, o'sha kofirlarga qarshi kurashishimiz kerak degan narsalarni, Suriya davlati bizga zulm qilyapti, ularga qarshi turishimiz kerak degan narsalarni bizga dars qilib o'tib beradi. Sog'lig'idagi muammolar tufayli jangovar harakatlarda qatnasha olmagan jizzaxlik yigit terroristik tashkilotning xo'jalik ishlarida yordamlashib yurgan. Keyinchalik anglab tushunib yetganimdan keyin bu narsaning noto'g'riligini bildim. Chunki men u yerga jihod qilaman, endi borgan joyimda bunaqa narsa yo'qligini o'zim anglab yetdim. Ya'ni qasam ichadigan, lekin qasamdan va'dasi ustida turmasligini bildim. Umrim bekor o'tib ketdi. Insonlar tushunib anglab yetish kerak, bunaqa tinch joyda yashayotgani, otasini, onasini o'tib sog'-salomat bo'lib turganini bir his qilib, anglab shukr qilib yashash kerak. O'zini qiynab, arablar ichiga borib, ularni himoya qilaman, bir islom davlat tuzaman deb islomga amal qilmasdan yo'lda yashash ahmoq odam shu orlardan bir mehr muhabbat ketgan birodarchilik deydi, lekin birodarchilik amonatlari bittasini qo'lmadi. O'lgani o'lib ketadi, qolgani Turkiyada jon saqlash uchun qochib chiqqanlar juda ko'pini ko'rdim.
Arablar içinde yotken bozan, Arablar mı aydı? Sanki nema bar buyurdu, biyağda çıkana kaçı xat yok, İslami devletler yok, fakat zulüm kıladı, bir orta yakışılığı kıymet bile gediydi. Tinçliği yok, bunun için hamasın. Xalat cüdeyim ağır. Yani yaşayışken bir insan yağdı bir kununu utkızamandı, yaşaydığın xalat umman yok. Yaqinlaridan uzoqda, darbadarlikda hayot kechirgan mazkur shaxs 2023-yilning dekabr oyida yashirin yo'llar bilan Suriyadan qo'shni davlatga davolanish uchun o'tgan vaqtida qo'lga olinib, O'zbekistonga olib kelindi. Hozirda unga nisbatan Davlat xavfsizlik xizmati tomonidan Jinoyat kodeksining 155.2 va 244.2-moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, qamoq ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Dasturimiz davom etadi. Xalq farovonligiga erishish va bu yo'lda olib borilayotgan ishlarning samarasi siyosiy ijtimoiy jarayonlarda namoyon bo'ladi. Xalq deputatlari Toshkent shahar kengashining sanoat, transport, qurilish, kommunal soha va aholiga xizmat ko'rsatish masalalari bo'yicha doimiy komissiyasining navbatdagi yig'ilishi bo'lib o'tdi. Qizg'in jarayonlarda muxbirimiz so'z yuritadi. Kun tartibidan o'rin olgan masalalar jamiyat hayotida hamisha dolzarb. Dastlab hududiy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyatining Toshkent shahar hududiy bo'limi tomonidan 2023-yilda poytaxt iste'molchilariga yetkazib berilgan elektr energiyasi hamda yaratilgan qulayliklariga qaratilgan hisoboti bo'ldi. So'ng joriy yil yakuniga qadar shahar aholisi uchun rejalangan ish dasturlari tanishtirildi. Komissiya a'zolari tomonidan esa tarmoqdagi muhim masalalar muhokama qilindi. Tan olish kerak, mablag'lar ajratilyapti. Shu mablag'lar ajratilganlar joydagi ijrosi qanday bo'lyapti? Masalan, fuqarolarning e'tiroziga biz ertaga javob berishimiz kerak hisobotga borganlarimizda. Elektr hududiy tarmoq bilan hududga chiqib, masalan, bir qancha muammolarni ham yechimini topishga kelishib olindi. Avvalgi sessiyalar davomida elektr energiyasini yetkazib berish shartnomasiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish bo'yicha bildirilgan takliflar inobatga olinganligi ko'rib chiqildi. Asosiy e'tibor iste'molchilarning haq-huquqlariga qaratilgan. Elektr energiyasini yetkazib berish jarayonida kamchiliklarga yo'l qo'ysa yoki shu belgilab berilgan davlat standartida rioya qilinmasa, kerakli darajada talablarni bajara olmasa, iste'molchi sudga murojaat qilishlari mumkin bo'ladi. Yoki to'g'ridan-to'g'ri o'zaro kelishuv orqali mana shu yetkazilgan zararni qoplab berilish masalalari ikki tomonlama shartnomaga kiritilindi. Qaror loyihalariga takliflarning kiritilishi yoki qoniqarsiz deb topilishi kabi jarayon aniq ish dasturlari, hisobot jadvallari, moddiy va ma'naviy manbalarning to'g'ri yo'naltirilishiga bog'liq. Deputatlar kengashi tomonidan bildirilgan e'tirozlarga asosan shartnomani to'g'ri bir bandiga o'zgartirishlar kiritilib, iste'molchilar sifatsiz elektr energiya ta'sirida kuygan yoki ishdan chiqqan qurilmalar boshqasi bo'lsa, o'rnatilgan tartibda qoplab beriladi. Undan tashqari, tadbirkorlik subyektlari yoki aholi iste'molchilari tomonidan quyosh panellari qo'ygan taqdirda ehtiyojidan orttirgan elektr energiya miqdorini aholidan hozirda 1000 so'mdan kilovat soatiga tarif bo'yicha sotib olamiz. Yuridik iste'molchilardan 720 so'mdan sotib olish belgilangan. Hozirgi kunda 147-tadan ortiq iste'molchilar bilan bunaqa shartnomalar tuzildi. Navbatdagi masala Toshkent shahar obodonlashtirish bosh boshqarmasi tomonidan o'tgan yilda bajarilgan ishlar va bu yilda amalga oshirilishi belgilangan dasturlardan iborat bo'ldi. Rejali ishlarni biz ko'rib turibmiz, lekin fuqarolarning murojaatini inobatga olgan holda baribir obodonlashtirish boshqarmasi bilan joyiga chiqib o'rgangan holda keyingi doimiy komissiyaga bu masalani qaytadan olib kiriladigan umiddaman va oyma-oy ularni eshitib borishimiz kerak. Tarmoqlar kesimida belgilangan har bir vazifa uchun puxta reja va tayyorgarlik ko'rilmas ekan, ma'lum bir nuqtada jamiyat uchun muammolar keltirib chiqaradi. Diyorbek Abdurahmonov, Rahmatilla Qudratov, Yoshlar. Yolg'iz keksalar, nogironligi bor yoki voyaga yetmagan yordamga muhtoj aholiga zarur ijtimoiy ko'mak ko'rsatish, ularning jamiyatdagi faol o'rnini ta'minlash inson qadri uchun tamoyilning ajralmas qismi hisoblanadi. Ijtimoiy himoya milliy agentligi faoliyatida ana shu vazifalar ustuvor ahamiyatga ega bo'lib, agentlikning Jizzax viloyat boshqarmasi hamda tumanlarda tashkil etilgan inson ijtimoiy xizmatlar markazlari tomonidan aholiga ko'rsatilayotgan zarur ijtimoiy xizmatlar misolida mavzuni davom ettiradi. Safiya Sultonova turmush o'rtog'i vafotidan so'ng yolg'iz qolgan onaxon o'zaro turmushlari davomida farzandlari bo'lmaganini ma'lum qiladi. Keksalik vaqtida yolg'iz qolishni hech kimga ravo ko'rmasligini qayta-qayta bildirar ekan, unga yordam berayotganlarga rahmat aytadi. Darhaqiqat, bugun G'allarol tumanining Baxt mahallasidagi uyda yolg'iz yashayotgan Safiya onaga tuman inson ijtimoiy xizmatlar markazi tomonidan assistent biriktirilgan. Assistent haftada 2 kun kelib, uyni tozalash, kirlarini yuvish, ovqat tayyorlash kabi yumushlarni bajarish asnosida ham suhbat bo'lib, dardini yengillatishga harakat qiladi. Sizlarni tashlab qo'ymasdan qarab turganiga shukr. Katta rahmat. Meni shu qizlarni berib qo'ydi, lekin kelib qarab
Kup dur temin yersemizde ait kalmıştı. Üydü yığıştırıp getirdi, kriyvadı. Su taşıp birerdi. Uyar bir çan bozu, çan nerede ertedi. İşkı kavrap tursa yemişim, yem kança kullanamız. Qalaralı tumanida 35 ta mahalla fuqarolar yig'ini bo'lib, bunda 26 nafar ijtimoiy xodimlar o'z ish faoliyatini olib bormoqda. Aytaylik, biror bir fuqaro keldi, murojaat qildi. Bunda aytaylik, unga o'sha kam ta'minlangan oilalar uchun bolalar nafaqasi yoki moddiy yordam so'rab keldi. To'g'rimi? Ilgari mahalla raisi, mahalla xotin-qizlar faoli o'sha xizmatni ko'rsatgan, to'g'ri. Ammo ular o'sha kam ta'minlangan oilalar uchun bolalar nafaqasi yoki moddiy yordamni olishi uchun kelib chiqish sababini, negizini o'rganmagan. Ijtimoiy xodimimiz o'sha ushbu holatga kelib chiqish sabablarini, negizini o'rganib, unga kompleks ijtimoiy yordam ko'rsatadi. Amirbek Ergashev ham o'zi Jizzax davlat pedagogika universitetini tamomlagan bo'lsa-da, o'ng qo'lining bilak qismi tug'ma nuqsonli bo'lgani uchun qo'lda yozish talab etiladigan ta'lim sohasini tanlamadi. Uning murojaati inobatga olinib, G'allarol tuman inson ijtimoiy xizmatlar markaziga operator bo'lib ishga qabul qilindi. Hozirda 3 oydan beri mana shu G'allarol tuman inson ijtimoiy xizmatlar markazida operator vazifasida ishlab kelmoqdaman. Bu yerda hozir ishlashim asosiy sabab, yordam bo'lgan sabablardan biri, bu yerda operator vazifasida asosin kompyuterda hamda onlayn bo'lganligi sababli jismoniy mehnat kamroq, maktabda ham jismoniy mehnat unchalik ko'p bo'lmaydi pedagog sohada, lekin u yerda qo'l bilan yoziladigan narsalar ko'p bo'lganligi tufayli bu soha yaxshiroq tuyuldi. Alohida ta'kidlash kerak, ijtimoiy himoya milliy agentligining asosiy maqsadi aholiga zarur ijtimoiy xizmatlarni ko'rsatish barobarida ularning jamiyatdagi o'rnini, faolligini ta'minlashdan ham iborat. Bizda hozircha shunday xabarlar, e'tiboringiz uchun rahmat. Yoshlar telekanalidan uzoqlashmang, bizni kuzatib boring. Xayr.